Davlat xalq üçün, xalq davlat üçün emas. Davlat xalqiga zulm o'tkazadigan tashkilot emas. Xalq istamagan yo'lga yetaklaydigan tashkilot emas. Davlatni kuchli qilish, mamlakatni rivojlantirish, ilm-fanni taraqqiy ettirish uchun foydalansa bu tashkilotlardan, ya'ni kuch ishlatar idoralardan. Bu ezgu niyatda ishlatildi deyiladi. O'rus tarixida masalan Ivan Kalita deyishardi. Nima? Tentak degani. Tentaklardan podshoh bo'lgan. Endi qo'yib berish kerak emas shunga tentakka. Butun xalqning taqdirini bu davlatni egallagan insonlar davlatni o'zini shaxsiy manfaatiga itoat ettirsa, bu o'shalarning aybi, davlat emas. Mana shu narsani kim tushuntiradi? Hukmron bo'lish bu osh-ovqat degani. O'zini osh-ovqatini birovga berib qo'ymaslik uchun, boshqa fikrni yuzaga chiqarmaslik uchun, bu fikrlarni bo'g'ish uchun davlatni tashkilotlardan foydalanyaptimi? Bu g'arazli foydalanish. Mana hozir bitta partiya tuzilib, tuzila olmay yotibdi. Jamiyat tayyor emas. Iqtidor bunga qarshi bo'lishi tabiiy, o'ziga raqobat chiqishini istamaslik tabiiy. Lekin jamiyat buni orqasida turishga darajasiga yetmagan ekan hali. Qayerda qoloqlik bor qarang? Bu yerda diktatura bor. Yakka hokimlik bor. Avtoritar tuzumlar bor. Siyosat turibdi va xalq turibdi. Agar ikkita narsani tanla desa, xalqni tanlash kerak. Ruxsat berilsa gapirsa-yu, ruxsat to'xtagan joyda to'xtab qolsa, demak uni iymoni mustahkam emas. O'zini yo'liga bo'lgan e'tiqodi ham mustahkam emas. Hech kim xulosa olmay qo'ydi. Deyarli hech kim. Ey deydigan bo'ldi. Ey bular aytaveradi ham, qaytaveradi ham deydigan bo'ldi. Zulmni kuchaytirsa ham indalmaydigan holga olib kelib qo'ygandan keyin bu davlat yuz qizdi hisoblanadi. Tamom, endi nafsi hakkalarga o'tadi. Nafsi firavnlashadi. Xo'p, kim aybdor? Kim aybdor? Mahallada bir odam yoki bir ayol, umuman bir inson, mahallada yashaydigan bir inson nojo'ya qadam qo'yishdan 2-3 sabab bilan qo'rqadi. Bittasi ichki bir madaniyati yoki iymoni yo'l qo'ymaydi. Lekin mana shu ichki madaniyati bo'lmasa ham, iymoni bo'lmasa ham yomon yo'ldan qaytib turadi nimaga? Eldi ko'zidan qo'rqadi. Hayiqadi. Odamlar gap qiladi deydi. Hech bo'lmaganda xuddi shunday davlat ham siyosatida qanaqadir qadam bosishdan oldin elni ko'zidan hayiqib turish kerak. Elni ko'zini hisobga olish kerak hech bo'lmasa. Mayli hayiqmasin, qo'rquv bir-birida bo'lmaslik kerak, lekin hisobga olish kerak. Elni ko'zi bo'lish kerak yozuvchilar uyushmasi. Yozuvchilar esa, shoirlar esa shu elni, shu xalqni vijdoni bo'lish kerak. Shuni dardini aytish kerak, aytib turish kerak. To'g'ri ishlar bo'lsa, to'g'risini aytish kerak. Agar qing'ir ish bo'layotgan bo'lsa, qing'irini aytish kerak. Endi bu vazifani bajarmay qo'ysa nima bo'ladi? Mana xalq yutqizdi dedik, lekin davlat ham yutqizadi. Qaysi ma'noda yutqizadi? Endi u qing'ir yo'lga botib ketaveradi. Birinchidan, ovozini o'chiradi-da, unga qarab o'zini o'nglamaydi. O'chirib oldimi ovozini? Tamom, endi nafsi hakkalarga o'tadi. Nafsi firavnlashadi, boshqa bo'ladi. Zulmni kuchaytirsa ham indalmaydigan holga olib kelib qo'ygandan keyin, zulmni kuchaytirgandan keyin bu davlat yutqizdi hisoblanadi. Chunki bu ertaga yaxshilik bilan eslanmaydi. Ham keyin xalqining nafratiga duchor bo'ladi. Bu bir-biriga bog'liq narsa. Endi modam yozuvchilar uyushmasi elni ko'zi bo'lib turgan ekan. Elni boshi edi qayta qurish davrida. Miyasi edi, fikr tarqatuvchi tashkilot edi dedik. Shunday ekan, nega hech qancha vaqt o'tmay elni ko'zi bo'lmay qoldi endi? Nega endi hech qancha vaqt o'tmay fikr tarqatuvchi bo'lmay qoldi? Aksincha yana telba teskari fikrlarni yoyuvchi bo'lib qoldi. Telba teskari yuqoridan tushgan fikrlarni yoyuvchi bo'lib qoldi. Nimaga? Mana shu alam qiladi. Shu nuqtada xalqimiz ijodkoridan talab qilsa ham bo'ladi-yu, bahosini berdi. Shu nuqtada qattiq adashdi yozuvchilar uyushmasi va boshchiligida umuman yozuvchilar, shoirlar va xalqimiz buni bahosini, munosib bahosini berdi. Qanday yo'l bilan berdi? Qarang, qisqa muddatda butun xalq uyushmaga quloq solgan bo'lsa, hech kim quloq solmay qo'ydi.
deyarli hech kim ey deydigan bo'ldi. Ey bular aytaveradi ham, qaytaveradi ham deydigan bo'ldi. Hech qancha vaqt o'tmasdan. Ya'ni yozuvchilar, shoirlar, olimlar va uyushma o'zini obro'yini to'kdi. Qisqa vaqtda uyg'ongan vijdonlar so'ndi. Yurakni qaysidir qabat-qabatlarga kirib ketdi. Xalqni vijdoni dedik. Bu juda sharafli nom. Xalqni vijdoni bo'lish kamdan kam insonlarga nasib qiladi. Ammo lekin mana bunaqa ozgina erkinlik, hurlik bo'lsa, ko'pchilikda o'sha vijdon uyg'onadi-da. Lekin yana diktatura bo'lsa, bu vijdon yana so'nadi. Kamdan kam yana insonlar qolishi mumkin. Kamdan kam insonlar o'sha xalqni vijdoni bo'lib qolishi mumkin. Ammo o og'irlikni bo'yniga olish kerak. Judayam og'irlik bor, bunday insonlarimiz bor. Ko'p ba'zilari chetlarda yurishibdi, tashqarilarda. Chunki agar ichkarida bo'lganida Karimov davrida bular shubhasiz qamaldi ham-ku. Qamaldi, qamoqlarda yo'q qilib yuborildi, boshqa bo'ldi. Natijada bu xalqni vijdoni tarqab ketishga to'g'ri keldi. Endi bunda savol tug'iladi. Xo'p, kim aybdor? Kim aybdor? Demak, agar kechagina erkinlik berilsa, gapirsa, erkinlik yopib qo'yilsa, gapirmasa bu o'zida-ku ayib deyishim mumkin. Albatta, albatta. Asosiy ayib baribir o'ziga tushadi, shaxsning o'ziga, o'sha ziyoli deganimiz, oydin degan odamlarimizda o'ziga tushadi asosiy ayib. Haqiqatda ruxsat berilsa gapirsa-yu, ruxsat to'xtagan joyda to'xtab qolsa, demak uni iymoni mustahkam emas. Uni o'zini yo'liga bo'lgan e'tiqodi ham mustahkam emas deb o'ylanadi. Demak, agar ruxsat berilsa minbarga chiqib gapiriladigan bo'lsa, u ham bir shaxsiy ma'rifatga o'xshashi mumkin. U ham obro' olish uchun, eldi chapagini olish, mana bizni o'ylayapti degizdirish uchun bo'lishi mumkin. Shundaylar ham bor, albatta. O'sha uyg'onganlar, uyg'otayotganlar orasida shundaylar ham bo'lgan albatta. O'zini o'ylaganlar ham bor bo'lgan albatta. Ya'ni asosiy ayib ijodkorni shaxsiga tushadi, o'ziga tushadi. Lekin ikkinchi tomondan ham ko'z yummaslik kerak. Bu siyosat baribir siyosat. Yozuvchining qo'lida nima bor? Qalami bor, og'zida so'zi bor, boshida aqli bor, esi bor, hushi bor. Boshqa hech narsasi yo'q. Lekin davlatning qo'lida, siyosatning qo'lida armiya bor, ichki ishlar bor, organ deymiz, prokuraturalar bor, sudlar bor. Va DXX bor, MXX tashkilot xavfsizlik xizmatlari bor. Ya'ni davlat o'zini manfaatini bitta endi men bu so'zni ehtiyot bo'lib ishlataman o'z aslida. Chunki men davlat deganda davlatni juda kerakli va oliy tashkilot deb bilaman. Ochiqa. Lekin bu davlatni egallagan insonlar davlatni o'zini shaxsiy manfaatiga bo'y itoat ettirsa bu o'shalarning aybi, davlatni emas deyman. Davlatning ichida baribir aqlli, esli, xushli insonlar bor, xalqini o'ylaydigan odamlar bor, boshqalar borligidan tashqari, lekin bular davlat boshiga kelgan insonlar davlatdan shaxsiy g'arazi, shaxsiy manfaati yo'lida foydalanishi ham mumkin-ku, u ham inson-ku axir. Shu ma'noda ba'zan davlatni aybi, davlatni faloni deydigan bo'lsak, shularga tegishli bu gap. Davlat bir tuzilma olarak davlatni o'ziga tegishli emas. Bu insonlarga tegishli. Davlatni monopoliya qilib olgan, uni kuchidan teskari ishlarni qilishda foydalanadigan boylik orttirish bor buning ichida, ustida bor. Hukmron bo'lish, hukmron bo'lish cheksiz imkoniyatlar. Bu osh-ovqat degani. O'zini osh-ovqatini birovga berib qo'ymaslik uchun boshqa fikrni yuzaga chiqarmaslik uchun xur fikrlarni bo'g'ish uchun davlatni tashkilotlaridan foydalanyaptimi? Bu g'arazli foydalanish. Agar xalqni farovonlikka erishtirish, davlatni kuchli qilish, mamlakatni rivojlantirish uchun bo'lsa, ilm fanni taraqqiy ettirish uchun bo'lsa, foydalansa u tashkilotlardan, ya'ni kuch ishlatar idoralardan. Bu ezgu niyatda ishlatildi deyiladi. Ammo zulm uchun ishlatiladigan bo'lsa, bir balo qilib o'zini hokimiyatini saqlash uchun ishlatilsa, davlatni yuzini qora qiladi va o'zi davlatning nomidan gapirib
go'yo o'zini davlat qilib ko'rsatib, davlatni obro'yini to'kadi, xalqini davlatiga qarshi qilib qo'yadi. Va natijada Karimovlarda nima bo'lgan bo'lsa shu bo'ladi. Ochiq shunday bo'ldi, endi qisqacha aytiladigan bo'lsa. Agar davlatni asosiy qonuni prezident 2 marta saylanish huquqiga ega desa, bu davlat bu. Hokimiyatdan ketkisi kelmasdan asosiy qonunga o'zgartirish kiritaman deb harakat boshlanishi bilan yo'q, unday bo'lmaslik kerak demasak, ya'ni boshqa qilmasak, davlatni shaxsiy g'araziga xizmat qildiryapti deyiladi. Bu endi bu juda chuqur masala albatta, boshqa masala, boshqa mavzu bo'lgani uchun bunga chuqur kirmaymiz, ammo lekin asosiy aytmoqchi bo'lgan gapim bitta oydinlarimiz, ziyolilarimiz shunaqa paytda yo'q, davlat nima tushuntirish kerak. Davlat degani nima degani? Bu bosib turadigan tashkilot emas. Xalqni ustidan yoki xalqiga zulm o'tkazadigan tashkilot emas. Bu xalqni doimiy, xalq istamagan yo'lga yetaklaydigan tashkilot emas. Bu g'arazli insonlar kirib olib, bu o'zini manfaati yo'lida foydalanadigan tashkilot emas. Davlat xalqni xizmatkori. Xalq tuzgan tashkilot bu. O'ziga boshliq etib xalq saylagan tashkilot, xalq tayinlagan odamlar turadi, xalq saylagan odamlar turadi va xalqqa xizmat qilsagina keyin bu o'sha olijanob bir tashkilot bo'ladi. Mana shu narsani kim tushuntiradi? Chunki siyosatchilar buni aybi yo'q. Hamma aqlli ham siyosatchi bo'lavermaydi. Ammo hamma siyosatchi ham aqlli bo'lavermaydi. Buni tan olish kerak. Tarixda ham bor bu narsalar. O'rus tarixida masalan bitta Ivan Kalita deyishardi. Nima? Tentak degani. Tentaklar ham podshoh bo'lgan. Endi qo'yib berish kerakmi shunga tentakka? Butun xalqni taqdirini? Yo'q. Xalqni ko'zi bo'lgan, millatni vijdoni bo'lgan insonlar buni to'g'ri yo'lga soptirish mumkin. Siyosatchilar butun tarixni biladi degani emas. Ziyolilar esa o'qigan, biladi. Ulardan ko'ra ko'proq kitob o'qigan. Hamma ziyoli davlatni boshqara olmaydi. Ammo fikr maslahat bera oladi. Uni kemtik joyini to'ldira oladi. U agar tarixni bilmasa, tarixdan saboq chiqarishni bilmaydi u. Buni bildiradigan kim ziyolilar? Oydinlar burchlari, vazifalari xalqqa xizmat qilish, xalqni nomidan gapirish. Xalq nimaiki bo'lsa xalqni nomidan. Agar ikkita narsani tanla desa xalqni tanlash kerak. Mana davlat turibdi, siyosat turibdi deylik, davlat demaylik, siyosat turibdi va xalq turibdi. Tanla desa xalqni tanlash kerak va bu degani qarshi kurashish ma'nosida emas, ko'prik bo'lish ma'nosida. Shu xalqni tanlash kerak, xalq taraf bo'lish kerak. Chunki davlat xalq uchun. Xalq davlat uchun emas. Davlat uchun yashamaydi. Davlat xalq uchun yashaydi. Shiorlarda shundayki, xalq farovonligi uchun falon qismadan deyilaveradi. Lekin amalda amalini nazorat qilib turadigan elni o'sha ko'zi yozuvchilar uyushmasi hozirgi sharoitda uyushma bor, shuning uchun aytayapman. Va yozuvchilar, shoirlar, adiblar, mutafakkir insonlar xalqni vijdoni sifatida shunday bo'lish kerak. Bu narsa bo'lmadi. Eski oldingi iqtidor, birinchi prezident turli sabablarga ko'ra oldingi suhbatlarimizda aytdik, ham shaxsiy, ham bir umuman asta-sekin to'g'ri yo'ldan toyib boshqaruvda diktatura yo'lini tanladi. Oldin yakka hokimlik avtoritar deydi, davlat boshqaruvda avtoritar, ya'ni bir o'zi boshqarish. Uni fikri hamma joyga o'tadi. Uni fikri bilan yuriladi, bu yo'lni tanladi. Ya'ni jamiyat bilan chiqisha olmadi. Boshqacha fikrni ko'tara olmadi. U ham o'zicha endi shunday deb o'ylagandir. O'zicha mana shuni qilmasa bo'lmaydi, endi bular bosh-boshdan o'lib ketadi deb o'ylagandir balki, balki. Lekin umuman olganda juda katta zarar bo'ldi. Ya'ni yo'l qo'yib berish, yo'l qo'yib berish, unga to'g'rini ko'rsatmay turish bitta sabab bo'ladigan bo'lsa, narigi tomondan nafsiga quloq solish, nafsi bilan boshqarish, keyin nafsi unga bularni jilovlamasang bo'lmaydi degan bo'lsa, o'shanga ketish, boshqa
natijada millat vijdoni bo'lmay qolganiga asosiy e'tibor o'sha ziyolilarning shaxsi deyapmizu, lekin bu tomonni ham unutmasligimiz kerak deyapman. Ya'ni davlat siyosat o'laroq bosimini va zug'umini, zulmini ham unutmaslik kerak. Shunda ham bitta imkon bor. Nima imkon? Hech bo'lmaganda chiqib ketish kerak. Sen agar qarading, juda ham teskari yo'lga ketilyapti. Qarading, oqibati yaxshi emas, ammo ayta olmayapsan, aytsang qamalasan yoki o'ldirilasan, boshqa qilinasan. Shunday paytda albatta chiqib ketadi. Bu dunyo tajribasi shunaqangi. Hamma butun davlat eng erkin bo'lgan Amerikasi ham, boshqasi ham agar fikri bilan teskari kelishib qolgan bo'lsa, chiqib ketadi va chekada turib mujodala qilaveradi. Farqi yo'q uni. Qayerda turib mujodala qilishdan qat'i nazar, muhimi to'g'rilikni yetkizsa bo'ldi. Agar yozuvchilar, shoirlar deylik, bu huquq berilsa bularga, bular ko'z-quloq bo'lib tursa davlatiga, siyosatga va qing'irishlarni tanqid qilib tursa, aybini elga oshkor qilib turadigan bo'lsa, bular kim bular? Bular muxolifmi degan savol tug'ilishi mumkin. Tabiiy. Lekin muxolif so'zini lug'aviy ma'nosini qo'ying. Istilohiy ma'nosi u siyosatda bo'ladi muxolif. Muxolifni siyosatga ishlatsa bo'ladi. Masalan, yozuvchilarni tanqidi bilan u muxolifat emas. U partiya tuzib, muxolif partiya o'laroq chiqib, boshqacha fikr asosida uyushgan. Partiya nima? Bir fikr asosida uyushganlar, ha? Bir guruh. Jamiyatni rivojlantirish uchun iqtisodiy, siyosiy, ma'naviy, huquqiy hamma tomonlama ilg'or darajaga yetkazish uchun mana bunday, bunday, bunday qilishimiz kerak degan fikr tug'ilsa va bu fikr atrofida uyushganlar partiya tuzsa, yo'q, mana bunday qilish kerak, boshqacha mana bu yo'ldan ketishimiz kerak deganlar atrofida uyushgan partiya tuzilsa, bular ko'p partiyaviylik deyiladi. Xilma-xil fikrlar atrofida uyushdi bular. Ulardan biri hokimiyatga kelsa, o'zini ilgari surgan g'oyasini tatbiq qilib ko'radi. Va bu tatbiqi to'g'ri chiqadimi, yo'qmi, Alloh biladi. Ya'ni bunday bunday qilsak rivojlanamiz deyapti har tomonlama. Lekin shunday shunday qilib o'sha fikr asosida uyushdi odamlar va bular xalq ergashdi va ularni sayladi, hokimiyatga keldi. O'sha harakatni qila boshladi. Mana bu partiyalar esa muxolif bo'ladi unga. Yo'q, bular o'zini g'oyasi bilan, yo'q, seni yo'ling bilan bo'lmaydi degani. Sen tanlagan yo'l bilan bu taraqqiyotga erishib bo'lmaydi, falon bo'ladi, pismadon bo'ladi deb muttasil unga qarshi kurashadi. Ya'ni bu ijobiy kurash ma'nosida. Ya'ni o'zini g'oyasini ilgari suradi. Mana buni muxolif desa bo'ladi. Bu chunki siyosiy atama. Muxolifat. Endi yozuvchi shoirlarni siyosatniga ko'z-quloq bo'lib turishi esa, siyosatdagi qing'irliklarni yozib turish yoki to'g'risini ko'rsatish hech bo'lmasa. Nuqul mana bu ayib qildingiz, bu ayib qildingiz degandan ko'ra to'g'risini ko'rsatish mumkin-ku. Mana bunday qilsa yaxshi bo'ladi, mana bunday qilsa yaxshi bo'ladi deb turish muxolifat emas u. Men chunki muxolifat so'zi bu siyosiy, yozuvchilar esa siyosatchi emas. Ular o'sha donishmandlar, mutafakkir insonlar, jamiyat ishiga mas'ul insonlar. Bular umuman vatanni o'ylaganda yaxlit o'ylaydi. Tarixni o'ylaydi, bugunni o'ylaydi, kelajakni o'ylaydi. Yaxlit o'ylaydi. Va bu jihatdan kelib chiqib fikr bildirish huquqiga ega bo'lish kerak. Ularning fikrini bo'g'masligi kerak. Bular siyosiy partiya bo'lmagan, albatta hokimiyat da'vosi yo'q. Bularni tanqidi muxolif so'z ma'nosida muxolif fikr bo'lishi mumkin. Ya'ni boshqacha fikr degani. Unga xilof qiladi degani. Boshqacha fikr bo'lishi mumkin. Ammo siyosiy partiya emas, siyosiy tashkilot emas. Shunday bo'lgandan keyin bularni yo'rig'i nasihat ma'nosida, to'g'ri maslahat ma'nosida. Va agar xalqning fikriga ta'sir qilish bilan xalq keyin to'g'ri yo'lda yurmayaptimi? Boshqacha yo'llar bilan, ya'ni erkinlik bo'lgan jamiyatlarda aytayapman. Saylov yo'li bilan, boshqa yo'li bilan bo'ldi, bu oqlamadi bizni. O'rniga boshqasini saylaymiz deyish kerak. O'shanga tarbiyalash kerak xalqni. O'shan ongini o'stirish kerak. Jamiyatda o'nglanish qachon bo'ladi? Meni nazarimda shunday. Ikki xil, uch xil aytishadi. Mana hozir partiya tuzib, boshqacha fikr bilan chiqib, bu hozirgi iqtidorni o'rniga hokimiyatga kelishimiz mumkin deyishadi. Mumkin bu. Dunyo tajribasi bu, lekin bungacha bo'lgan ish bor edi. Bungacha bo'lgan ish jamiyat, jamiyatning tarbiyasi, jamiyatning o'rtalama saviyasi bizni darajamizdan ancha baland bo'lish kerak. Mana hozir bitta partiya tuzilib, tuzila olmay yotibdi.
Jamiyat tayyor emas. Iqtidor bunga qarshi bo'lishi tabiiy. O'ziga raqobat chiqishini istamaslik tabiiy. Lekin jamiyat buni orqasida turishga darajasiga yetmagan ekan hali. Pishmagan ekan hali. Yangi partiya tuzishga harakat 2 yil bo'ldimi, 3 yil bo'ldimi harakat bor-ku. Ijobiy harakat haqqi ularni. Ammo jamiyatimiz siyosiy saviyasi o'rtalamadan past bo'lgani uchun, qoloqroq bo'lganimiz uchun biz o'zimizni foydamizga bo'lsa ham orqasidan ergasha olmay turaveramiz. Bir joyda deyapsinib. Nima bo'pti deymiz, har xil bahonalarimiz bo'ladi. Boshqarish osonmi? Nega qarshi chiqasan? U ham o'zini o'ylayapti. Falon pismadon mana shunaqa bitta yolg'on gapni tarqatib olsa, og'zidan og'ziga ko'chib yuraveradi. Jamiyatni, xalqni siyosiy tarbiyasi, siyosiy saviyasini ancha pastligidan dalolat. Siyosiy saviya yuksalsa esa, yuksalsa, albatta buni tabiiy qabul qiladi. Siz masalan, men masalan, yana kimdir bir g'oya tashlash mumkin. Nimaga? Chunki hammani vazifasi shu xalqni, shu vatanni, shu mamlakatni, shu davlatni o'ylash. Bitta odamning vazifasi emas. Hammani vazifasi. Hamma o'zicha harakat qilish kerak shuni yuksaltirish uchun, rivojlanishimiz uchun. Ammo bu harakatda esa endi masalan boshqaruvda esa mana bunday qilishimiz kerak, ta'limni bunday isloq qilishimiz kerak, falon qilishimiz kerak degan bir fikrni men tashlasam, bu fikrim yoqsa, meni atrofimda uyushishi mumkin. Bu oddiy bir holat deb qaraydigan darajaga yetish kerak xalqni o'rtalama saviyasi, siyosiy saviyasi. Ana bunda bemalol o'sha partiya tuzila oladi va keyin ro'yxatdan ham o'tishga xalq majburlaydi albatta. O'rtalama saviya yuksalgandan keyin deputatlarni o'ylab tanlaydi. Bizni bo'ynimizga yuklangan mana palonchi palonchi nomzodlar ro'yxatdan o'tdi, shularni saylaysizlar desa yo'q deydi. Biz uni tanimaymiz. Mana bu odam yaxshi ishlaydi, mana bu odamni saylaymiz deydigan darajaga chiqish uchun jamiyatni tarbiyalash kimning zimmasida? Oydinlarning zimmasida, ziyolilarning zimmasida. Agar bugun mana hozir biz aytyapmiz, bizning o'zbek jamiyatimiz siyosiy saviyasi o'rtalamadan ancha past der ekanmiz, oydinlarda aybi, olimlarda aybi, ziyolilarda aybi bu. Chunki biz o'tmishimizdan ko'rdik, kommunistik tuzumlarda sovet tuzumini ko'rdik, u o'zidan aqlli nima yo'q deb bilardi. Shuning uchun hammani birdek teng qilib qo'ydida, o'zidan aqlli partiya yo'q, o'zlaridan aqlli takliflar kiritadigan hech qanaqa tashkilot yo'q, boshqa yo'q. O'shaning uchun bitta partiya yakka hokim edi. Boshqa partiyani ham tuzishga yo'l qo'ymadi, boshqa qilmadi. Nima bo'ldi? Kuch bilangina 70 yilcha yashadi. Kuch bilan chegaralarni qattiq o'rab olish bilangina 70 yil yashadi. Lekin uzoqqa bormadi, to'kilib ketdi. Nimaga edi? Shunday natijaga erishishimiz kerakmi? Yo'q. Endi unaqa yo'l yaxshilikka bormas ekan, unaqa yo'l o'zini oqlamadi deyishimiz kerak. Tarixdan saboq chiqarishimiz kerak. Va endi hur fikrlilikni joriy qilishimiz kerak. Erkin fikr xalqni uyg'otsin, qo'rqmaslik kerak bundan. Boshida bir to'polonlar bo'lishi mumkin, bir narsalar bo'lishi mumkin. U bosqichlardan aql bilan o'tsa bo'ladi. Ya'ni siyosat donlarimiz, siyosat boshlarimiz, davlat boshlarimiz ozgina bosiqlik bilan, donolik bilan bu ozgina to'polonlar bo'lishi mumkin deyapmizmi? Mayda-chuyda har xil nimalar bo'lishi mumkin. Bu vaqtinchalik ekanini bilish kerak va o'shandan ham boshqarib turib o'tkazish kerak. Ya'ni jamiyatni o'rtalama saviyasiga, siyosiy saviyasiga olib kelish uchun ikki tomonlama harakat bo'lish kerak. Davlat ham bunga harakat qilish kerak. Nimaga? O'zi manfaatdor. Ertaga bu darajaga yetganimizdan keyin yoki bundan oshganimizdan keyin biz eng ilg'orlarimizni saylashga tushamiz. Eng ilg'orlarimizni, eng kuchlilarimizni u fikrdan bu fikrni farqini ajrata oladigan darajaga yetamiz. Va qaysini ustun desak, yoki qaysini birini layoqatiga ishonsak, o'shani partiyasiga ovoz beramiz keyin. O'sha hokimiyatga keladi. Va natijada kim yutadi? Axir mamlakatimiz yutadi, davlatimiz yutadi, xalqimiz yutadi. Ya'ni bu nihoyatda bir ezgu ish. Kommunistik zamonda kompartiyaning diktaturasi edi. O'zi nomi bilan shunday edi, ishchi dehqon diktaturasi degan gapida. Ishchi dehqon diktaturasi, ishchi dehqon bilan ishi yo'q ularda. O'sha kompartiyaning diktaturasi edi.
keyinchalik prezident diktaturasi. Bitta O'zbekistonda emas, shunaqa davlatlar ham ko'p-ku, diktatorlik davlatlari juda ko'p. U bilan bir narsaga erishib bo'lmaydi. U bilan yuksalib bo'lmaydi. Hozir qaysi bir har tomonlama yuksalgan, iqtisodiy ham rivojlangan jamiyatlarda qarang, o'sha yerlarda xur fikrlilik bor. Qayerda qoloqlik bor qarang, u yerda diktatura bor, yakka hokimlik bor, avtoritar tuzumlar bor. U bilan bir narsaga erishilib, erishilmayotganini ko'zimiz o'ngida turibdi. Endi biz shu yurtimizni sevsak, shu xalqimizni sevsak, shu vatanimizni sevsak, shu davlatimizni sevsak, yaxshisini sog'inishimiz kerak bunga. Yaxshisidan ibrat olishimiz kerak. Bu degani hamma axlat paxlati bilan olishimiz kerak degani emas albatta. Biz o'zimiz musulmon xalq o'laroq, biz musulmon mentalitetli, musulmon odobli, musulmon madaniyatli xalq o'laroq bizni o'zimizga to'g'ri keladigan hamma ijobiy ibratni olishimiz kerak ibratni. Chunki ko'rib turibmiz, solishtiryapmiz, haqiqatda rivojlanyapti. Achinarli hol emasmi? Masalan, oldingi suhbatimda aytdim, bitta igna tuymani Xitoydan olib kelish, bitta tish kavlagichni Xitoydan olib kelish uyat emasmi? Achinarli hol emasmi? Bolachalarni ko'ylakchalarini Xitoydan olib kelish achinarli hol emasmi? Bularni hammasiga o'zimiz erishishimiz mumkin-ku. Va qadam qo'yilyapti bunga ham. Masalan, mana hozir kompyuter yaratishga harakatlar bor, boshqalar bor. Ular ham lekin monopoliya yo'li bilan bo'lyapti. Raqobat yo'li bilan emas. Qoloq holatdan chiqishimiz uchun bizga erkin jamiyat kerak, hur jamiyat kerak. Hur jamiyatni esa xalqni tarix ilmi bilan, siyosat ilmi bilan, adabiyot ilmi bilan, hamma umma ilmlar bilan saviyasini yuksaltirish bilan erishiladi. Boshqacha yo'l yo'q. Tarix omonatdir, deydilar. Omonat mas'uliyat demak. Oqni oq, qorani qora deya o'tmuş voqealarni asl holida bayon etish demak. Milliy o'tmishimizni soxta tarixlardan tozalash, haqiqatni qaror toptirish demakdir. Afsuski, umuman Turkiston, xususan O'zbekistonning Amir Timurdan keyingi davr tarixi hanuz ro'y-rost va tartibli ravishda o'rganilmadi. Hatto eng yangi tariximiz ham davr siyosatining ohangiga moslashtirilgan. Bularni ham qo'ya turing, mustaqillikning birinchi yarmini ham xolis siyosiy baholay olmadik hali. Ushbu yangi loyihada el suygan adib Nurulloh Muhammad Raufxon nuqtai nazaridan turib, ana shu kemtikni biroz to'ldirishga urindik. Bunda siz adibning Bu kunlar asari asosida hali ham kechagi kunlarga aylana olmayotgan bu kunlar haqida o'tli mulohazalari, hozirda ayniqsa o'rni bilinayotgan milliy mafkura haqidagi teran mushohadalar bilan tanishasiz. Bu yerda bildirilayotgan fikrlar asr shohidining asl mulohazalaridir.